Biz endi hiç kim kelmese gerek deb o'tirgandik. Xudoga shukr. Turk kishi bo'ldik. Chat oxirigacha yana ko'paysak kerak. Boshlasak bo'lsa kerak ha Munis opa. Bilmayman. Eshitamiz sizni. Birinchi boshlab Xotirjamlik deb iloji boricha telefoningizni mikrofoniga yaqinroq gapiring. Ovoz biroz pastroq kelyapti. YouTube kanalga joylaganimizda yanada past bo'lib qoladi dedi. Ana aytish yaxshimi? Ha, endi yaxshi. Bismillah. Ro'za 3 ta 10 kunlikdan iborat bo'ladi. Birinchi 10 kunlik Allohning rahmati, ikkinchi 10 kunligi Allohning mag'firati va uchinchi 10 kunligi do'zaxdan omonda bo'lish. Hozir ikkinchi 10 kunlikka kirdik, alhamdulillah. Ro'zador ular 3 xil toifaga bo'linadi. Birinchisi avvomning ro'zasi. Bunda inson o'zini ovqatdan, taomdan va farishdan saqlaydi. Ikkinchi toifa insonlar esa xoslarning ro'zasi bo'lib, bular o'zini taomdan, ovqatdan, shahvoniy nimalardan, ko'zlarini Alloh harom qilgan narsalardan, tillarini g'iybat, lafz so'zlardan va quloqlarini Alloh eshitishni istamagan, Allohga yoqmaydigan so'zlardan asrovchi insonlar bo'ladi. Uchinchisi esa xoslarning xoslari. Bu toifa insonlar o'zini barcha xuddi etikofda o'tirgan insonlar kabi bo'lib, barcha dunyoni tashvishlaridan 1 oyga chekinib, faqat Alloh bilan bo'ladi. Bular chin oshiqlarni tutadigan ro'zalar sanaladi. Jabroil alayhissalom 3 toifa insonga la'nat aytganlar. Birinchi toifa inson bu payg'ambarimizni nomlari ketgan vaqtda sallallohu alayhi vasallam demagan insonga la'nat bo'lsin. Ikkinchi toifa inson bular ota onasi tirik bo'lib turib, yo bo'lmasa har ikkalasidan biri tirik bo'lib turib, ularni roziligini olib jannatni qo'lga kiritmagan insonga la'nat bo'lsin. Va uchinchi toifa inson Ramazon oyini ro'zasini tutib, undan ona qornida yangi tug'ilgan kabi gunohlardan forig' bo'lmagan insonga la'nat bo'lsin deb shu 3 toifa insonga la'nat aytganlar. Ramazon oyida payg'ambarimiz shunday deganlar: mening ummatimga boshqa ummatlarda berilmagan 5 ta xislat berilgan. Ular shaytonning sarkashligi yo'q bo'ladi, shaytonlar kishanpan qilinadi va boshqa oylarda bo'lmagan ixloslarga erishadi. Ro'zadorning og'zidan keladigan hid Allohning nazdida qiyomat kunida mushkambarning hididan da afzalroq bo'ladi. Mayana uning hayit kunida uning barcha jamiki qilgan gunohlari mag'firat af etiladi. 5-si yodimga kelyapti. Yana qanday ma'lumotlar bor edi? Hozir ro'za oyida ko'pchilikka bir savol tug'iladi. Agar ro'za oyida shu shaytonlar kishanband qilinsa, nima uchun o'g'riliklar, jinoyatlar hali ham davom etyapti? Nima uchun odamlar hali ham vasvasada? Nimaki hamma ro'za tutmaydi, nimaki hamma namoz o'qimaydi degan savol uyg'onadi. Tabiiyki, bu ko'pchilikda bezovta qiladi. Bunga javoban 2 xil misol keltirsa bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo buyurgan amallarini bajarib qaytarganlardan qaytgan bandasini ko'radigan ko'zi, eshitadigan qulog'i, gapiradigan zaboniga aylanaman deb marhamat qilgan.
Payg'ambarimiz ham meni sunnatimga ergashgan ummatimni ko'radigan ko'zi, eshitadigan qulog'i, gapiradigan zaboniga aylanaman degan. Masalan, bunga misol qilsak, Alloh subhanahu va taolo men bandamga farz namozlar bilan yaqinman. Va bandam qo'shimcha nafl ibodatlar qilganda men unga yanada yaqin bo'laman, deya marhamat qilganlar. Payg'ambarimiz ham dushanba kunida men tug'ilganman va dushanba kunida davomli ro'za tutgan ummatimning nima yaxshi ko'rib qolaman va unga o'z ko'radigan ko'zi, eshitadigan qulog'iga aylanaman, deb marhamat qilganida bundan nima xulosa qilsa bo'ladi? Biza masalan Allohning barcha buyurganlarini yo barcha qaytganlarini bilmasligimiz yoki bajara olmasligimiz mumkin. Payg'ambarimizni ham ko'plab, judayam ko'plab sunnatlari bor. Bittasini bilib, bittasini bilmasligimiz mumkin. Masalan, qaysidir ummat oyoq kiyimni o'ng bilan kiyib, chap bilan yechishni yoki chap tomonga qarab uxlash sunnat ekanligini bilmasligi mumkin. Lekin Alloh bandasini ko'radigan ko'zi o'sha jismiga aylangandan keyin o'sha biz bilgan amallarni, o'sha biz bilmagan amallarni ham qilishga bizni ixlosmand qilib, yengil qilib qo'yadi. Payg'ambarimizning ham sunnatlarini o'zimiz bilmagan beixtiyor holda bajara olamiz. Xuddi shunday shaytonni ham qaysir amallarini, o'sha shaytonni qaysir aytgan ishlarni qilgan vaqtimizda shayton beixtiyor va bilixtiyor bizni o'sha ko'radigan ko'zimiz, gapiradigan zabonimizga aylanadi. Chunki ba'zi insonlar aytadiki, aytishni istamayman deyman, lekin aytib qo'yaman, gapirib qo'yaman deb nima qiladi-ku? Xuddi shunday. Keyin yana bir misol keltiradigan bo'lsak, misolga yosh bolani ota-onasi tarbiya qiladi, to'g'ri? O'sha tarbiya qilgan vaqtida qaysidir odatlarni o'sha farzand juda ham o'z maromiga yetib ota-onasi istaganday qilib bajaradi. Agar ota-onasi bo'lmagan vaqtda esa o'sha ota-onasi unga tarbiya bergan qaysidir xislatlarni bajaradi-yu, qaysilarni unutib qo'yadi, qaysilarnidir umuman bajarmaydi. Xuddi shunday 11 oy bizni vasvasa qiladigan shayton bizdan bo'lmagandan keyin, biz yonimizda bo'lmagandan keyin bizni fe'limizga, o'sha tabiatimizga singishga ulgurgan xarakterlar bizda ro'za oyida ham qoladi. Qaysilardir. Qaysilari esa bizdan tark etadi. Va o'sha ro'za oyida va boshqa oylarda ham inson salbiy o'y xayollardan, vasvasalardan omonda bo'lish uchun Allohning ismlari, asmoil husna va zikrlarini o'qish bilan bu natijaga erishadi. U ham qanday qilib? Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf o'sha har dars bergan vaqtlardan oldin, o'sha dars berishdan oldin nimalarga, shogirdlarga nima bir nafasda bir nafaslaringizni to'yildirib olinglaru Alloh zikrini labingizni qivirlatmagan holda aytinglar, shu bashni bajaringlar deb buyurgan ekanlar. Keyin Bahodir Naqshbandiy ham hovuzni ichiga kirib, o'sha suvni ichida bir nafasda la ilaha illalloh zikrini, kalimasini shu bir hozir sanoq aniq esimda yo'q, bir necha ming marta o'qib o'sha o'qish nima qilish darajasiga yetgan ekanida bir necha ming marta bir nafasda. Bundan qanday nima bo'ladi, qanday manfaat topamiz? Inson ruhiy kamolotga yetishadi, qalb tiriladi va turli vasvasa, salbiyliklardan, o'sha insonga uylashni istamagan narsalardan omonda bo'lishga, o'sha xalos bo'lishga sababchi bo'ladi bir nafasda qilganda. Keyin qaysi bir kitobda ham hozir nomi esimda yo'q, o'sha dam solib o'qiladigan oyat va suralarni ham o'sha 7 marta, 11 marta, 21 marta o'qib o'sha insonga yo suvga, dam solgan deb o'qisa foydasi bo'ladi, shunaqa shunaqa degan ma'lumotlar bor-ku. Va shu amallarni bir nafasda aytsa buning natijasi o'ta yuqori bo'lishi haqida ma'lumotlar kelgan. Ish topsalarmi o'zi? Albatta, men mazza qilyapman. Yo'q, hamma uchun.
Devam et öğren ya işte yapmasın. Yani normalde bir hoşluğu izin de çıkıyor. Allah subhanahu ta'ala hadis-i kudüsüyle şimdi merhamet kılgen. Benden oç kılsen beni görürsen. Ulamalar bu numara sözüne şartlar. Oç kılıçta maksat bu rüzü tutuştur deyip açken. Demek rüzü tutken insan Allah'ın kürüş, Allah'ın cemaline yetiş vakti gibi yasal gelirdi. Demek ki aynen o Ramazan da Ramazan sakın. Rüza demek ki aynen rüza Allah için 5 vakit namaz okuyoruz, hac ibadeti yani başka koşumşu ibadetler bu zakat ihsan kılış. Bunlar Allah için kılamız ki. Lakin demek ki o amalar bandan özü için. Lakin aynen rüza Allah için degende ulamalar şunda bunu kılış gereken ki şartla gerekenler ki Allah yip içten ve salbi işte gıybet verildi mi? İşte, zina bunda malarda öte pok zot ligi uçun. Allah ne şu hulkadan hulklangan bende. Hulklangan uçun. Allah onu acilini ziyoda kılı berişi hakkında malumatla giden. Asmolarga qaytadigan bo'lsak, o'sha har qanday asmoni, har qanday zikrni inson 700 ming marotaba o'qiganda qalbi uni tirilib, shu darajada u asmoni aytishga yengillik his qiladiki, uni sanashga hattoki insonning qo'li yetmay qoladi, qo'li sanashda ojizlik qilib qoladi. Hammalarga tavsiya qilardim, shu bir nafasda asmoil husnalarni o'qishlaringizni. Va rizador bandagi 2 xursandchilik bor. Biri og'zini ochayotgan vaqtdagi xursandchilik va ikkinchisi qiyomat kunidagi xursandchilik. Kimlardir aytadiki, ha, rizador banda chunki chanqaydi va suv ichish baxtini his qiladi. Mana bu xursandchilik deyishadi. To'rt bu fikrga unchalik qo'shilmayman. 2 xil nima kelgan? Hadis kelgan endi ro'zador bandani og'zini ochgunga qadar qilgan iltijosini ijobat qilaman degan Allohning so'zi bu va ro'zador bandani og'zini ochayotgan vaqtidagi işte, iftorlik vaqtida qilayotgan iltijosini ijobat qilaman degan so'zi bu. Ma ikkinchi nimaga haqiqatga ko'proq to'g'ri keladi chunki Muso alayhissalom bilan Alloh subhanahu va taolo suhbatlashgan vaqtda ey Muso sen bilan mening o'rtamda hozir 70 mingta parda turibdi. Va oxir zamonda shunday bir payg'ambarim keladiki, uni ummatlari iftorlik vaqtida og'zini ochayotgan vaqtida menga o'sha og'zini ochayotgan vaqtda u bilan mening o'rtamda hech qanday parda to'siq qolmaydi deya marhamat qilgan. Shu bois ham insonni o'sha og'zini ochayotgan vaqtdagi xursandchiligi bu Alloh bilan o'sha hech qanday pardalarsiz, hech qanday to'siqlarsiz suhbatlasha olish imkoniyatiligini biladi. Duolar insonga Allohga yetib borish uchun juda ham ko'plab amallar qilish kerak deyiladi. Kimlardir o'sha tunni uchdan bir qismi kelganda Alloh dunyo osmoniga tushgan vaqti bizga juda ham yaqin bo'ladi deyilgan gap bor. Keyin sajda vaqtida Allohga juda ham yaqin bo'ladi banda. Tahoratli holda Allohga yaqin bo'ladi. Ya'ni juda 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 ham ko'proq duodan keyin salovat aytmaguncha uning duosi o'sha ko'kka, Allohning huzuriga yetib bormaydi degan so'zlar bor. Lekin bu iftorlik vaqti bularning barchasidan mustasno. Va o'sha iftorlikni payg'ambarimiz aytganlarki, saharlik qilinglar, saharlikda barakat bordir deya marhamat qilganlar va ummatimning eng yaxshisi saharlikni kechiktirib iftorlikka shoshilgan ummatimdir deganlar. Hattoki bizga o'sha saharlikni eng oxirgi daqiqalarida og'izni
yopish va eng so'nggi daqiqalar qolganda, o'sha daqiqalar bo'lganda iftorlikka shoshilib og'izni ochish, bu biz uchun sunnat amal bo'ladi. Va e'tikof haqida gapirsak, payg'ambarimiz o'sha ro'zaning 3-chi o'n kunligida do'zaxdan xalos bo'lish o'n kunligida o'zlari e'tikof o'tirganlar. E'tikof amali bu dunyodan, barcha o'sha dunyoviy narsalardan Allohga chekinib, faqat Alloh bilan birga bo'lish, bu e'tikof deyiladi. E'tikofning eng kam vaqti 1 soat, eng ko'p bir tunni alohida niyat qilib yoki bir tongni yoki bir necha kunni niyat qilib e'tikof o'tirish mumkin. E'tikofdan qanday foyda, nafu degan insonlarga nisbatan bir hadis bor. Kim Allohga ajralib chiqsa, Alloh unga kifoya qiladi. Bu hadisdan ko'p ma'no olsa bo'ladi. Masalan, taqvo qilib faqat Alloh desa, Allohni o'zi unga kifoya qilishi va e'tikof Allohdan o'sha dunyo tashvishlarini chetga surib Alloh subhanahu va taolaga ajralib chiqish va uni orzulari, dunyo va oxiratdagi barcha orzularini ijobat bo'lishiga, orzularga yetishiga kifoya qiladi Allohning o'zi. Va bir sahoba, hozir nomlari esimga kelmayapti, o'sha kishi shunday marhamat qilgan ekanlarki, Ramazon oyida aytilgan har bir tasbih va tahlil uchun Alloh o'sha bandasiga jannatdan ko'k zumraddan bo'lgan, ishlari qizil yoqutdan bo'lgan uy barpo etadi deb rivoyat qilganlar. Va Ramazon oyida eng ko'p o'qilishi tavsiya qiladigan nafl namozlardan bu tasbih namozi. Chunki tasbih namozining juda ham ko'plab fazilatlari bor. Payg'ambarimiz o'sha amakilari Abbosga shunday aytganlar: tasbih namozini o'qish avvalgi va keyingi, qasddan va noqasddan, yashirin va oshkora qilingan jamiki gunohlarda kafforat bo'lishga sabab bo'luvchi o'sha namoz deyilgan. Va undagi subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar asmo o'sha kalimasini aytish, kalimalarini aytish bir yerda kelgan o'sha shu to'rt kalimani bir qilib qo'shib aytganda jannatda u uchun daraxt quriladi. Va yana bir yerda aytilganki o'sha subhanalloh valham alhamdulillah allohu akbar la ilaha illalloh har bir aytganda o'sha alohida bir daraxt quriladi deyilgan. Bu daraxtni kattaligi, hayvati shu darajada ekanki, tez yurar ulovda minganda 300 yilda o'sha daraxtni aylanib chiqishga o'sha bandani vaqti yetarkan. Ramazon oyida esa buning o'rnini uy, o'sha ko'k zumraddan, ishlari qizil yoqutdan bo'lgan uyga ajratma aylantirib beriladi. Ramazon oyini payg'ambarimizga Jabroil alayhissalom shunday degan ekanlar: agar o'sha Alloh menga yer yuzidagi qum zarralarini sonini sanab kel deb buyursa, men uni sanab kelishga qodirman. Alloh menga o'sha dengizdagi jamiki suv tomchilarini sanab kelgin desa, buni ham bajara olaman. Lekin Alloh subhanahu va taolo menga o'sha Rasulimning ummatlari da tutgan ro'zalarini, ajrini, savobini sanab kel deb menga buyursa, men buni bajarishga ojizman. Deya marhamat qilganlar. Hozircha menda shular esimga kelyapti. Savollaringiz bo'lsa beringlar. Bo'ldimi? Tugadimi? Rosa mazza qilayotgandik. Yo'q, hozir esimga kelmayapti. Ha, unda savol javobga o'taylik qani. Menga yoqdi, nima speechingiz. Qani, kimdan qanaqa savol bor? Savollaringiz bo'lsa, men moral berishlaringiz mumkin.
Kelimen birinci savolni beray. Etkof haqida to'liqroq ma'lumot bering. U qanday o'qiladi? U qanaqa qilinadi aniqrog'i? Niyat qanaqa qilinadi? Erkak kishi uchun qanaqa bo'ladi u? Ayol kishi uchun qanaqa bo'ladi? Etkof haqida to'liqroq ma'lumot bering. Hamma bilsin shuni. Juda yaxshi narsa bu. Etkof bu payg'ambarimizni o'sha sunnatlari ro'zaning oxirgi 3 kunligida oxirgi 10 kunligida etkof o'tirganlar. Bu aynan faqat ro'zada o'tirish kerak degani emas. Banda qachon vaqt topsa, masalan peshin vaqtida 1 soatdan ziyodroq vaqti bo'lishi mumkin. O'sha vaqtda etkof o'tirmoqlikni niyat qildim deb. Eng yaxshisi banda niyat qilishi mumkinda tong otgandan kun botgunga qadar e'tikof o'tirmoqlikni niyat qildim deyishi mumkin. Lekin nimadir bo'lib o'sha ishi o'xshamay qolib e'tikofni buzishga majbur bo'lishi mumkin. O'shaning uchun eng yaxshi niyat Allohim sen qodir qilguninga qadar e'tikof o'tirmoqlikni niyat qildim. Chunki bandani ko'proq masalan 4 soat o'tirishni niyat qildimmi 5 soatga vaqt yetib qolishi mumkin. 6 soat o'tira ola bilish imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin. Yo'qsa aksincha 2 soat yoki 3 soat o'tira ola bilishi mumkin. E'tikof bu ixtiyoriy bo'ladi. Banda istasa o'sha vaqtni faqat namoz bilan o'tkazadi, yana xohlasa Qur'on tilovat qiladi yoki zikrda mashg'ul bo'ladi. Lekin dunyoviy narsalardan cheklanishi lozim bo'ladi. Ya'ni e'tikof haqida. Kattakon rahmat. Erkak ayollar uchun etikof bu masjidlarda bo'ladi. Ayollar uchun alohida bir ichkari uyda, agar alohida bir ichkari uyda nima qilish imkoniyati bo'lmasa, demak o'sha bir uyini bir chetda burchagida o'tirgan holda etikof qilishi lozim bo'ladi. Hozir etikof o'sha erkak kishi uydan chiqib masjidga boradi va masjidga kirishdan oldin o'sha e'tikof uchun niyat qiladi. Misol uchun eng kamda e'tikof 1 soat boradi. E'tikof men eshitgan mendagi ma'lumotlarga qaraganda u agar siz 1 kunga deb niyat qilsangiz, kechasi ham kunduzi ham e'tikof qilishga majbur bo'lasiz. Agar siz faqat kunduziga deb niyat qilsangiz, kunduzi e'tikof qilishingiz kerak, kechasi tunda deb niyat qilsangiz, tunda niyat qilishingiz, o'sha tunda e'tikofda o'tirishingiz kerak bo'ladi. Yana menda o'sha bilishimcha, e'tikof vaqtida dunyodan uzilish mumkin, lekin zarur bo'lib qolsa kim bilandir gaplashish mumkin deb eshitganman mana shunaqa ma'lumotlarni. Yana qanaqa? Buni aytishimga sabab sizda aytilmagan joylarni aytay degan maqsadda aytayapman. Ayol kishilarga o'sha uyni o'sha namoz o'qiydigan uyda alohida namoz o'qiydigan masjidi bo'lsa, o'sha yerga borib e'tikof qilinadi deyilgandi. Xullas, e'tikof juda yaxshi narsa. Shunaqa. Yana e'tikof haqida yana kimda qanaqa ma'lumot bor? Avval eshitganmidik? Ha, eshitgandik. E'tikof masalan kunduz kuni desa, kunduz kuni shom kirgunga qadar, agar kechqurun e'tikof qilish niyat qilsa, bomdozga qadar bo'ladi. Yo, mashallah. Qani kimda yana qanaqangi savollar bor? Men beradigan savolim umumiy. Hammamiz bilamiz, nafl namozlar bor. Nafl namozlarini o'qish keyin qazo namozlari bor. Masalan, qiz bola uchun 9 yoshdan, o'g'il bola uchun 11 yoshdan deyilgan. Men keyin 9 yoshdan boshlamaganman-da, 17 yoshimdan boshlaganman. Ungacha bo'lgan qazo namozlarim bor. Sizlarning fikrlaringizcha, men qazo namozini o'qiganim yaxshimi yoki nafl namozini? Ba'zilar aytayapti, nafl namozidan ko'ra qazo namozini ado etish muhimroq. Payg'ambarimiz aytganlarki, qiyomatda insonni eng avvalambor birinchi bo'lib so'raladigan degan narsasi bu namozdir. Agar insonni farz namozlari to'liq bo'lmasa, demak uni Alloh ko'ringlarchi bandamning nafl namozlari bormikan deb nima xitob qiladi farishtalarga. Masalan
Onay sizge qaysir iş buyurdular, doğru mu? Yumuş buyurdular. Siz o şey yumuşunu bacarmadınız, örneğe boş kalır, yaxşı bir iş buyurdunuz, bacardınız. Lekin aynen onay buyurga iş kolgan uchun bu örneğe töldürmeye, doğru mu? Doğru, ikinci kılgan işi zam, doğru, yaxşı ama, lekin onay buyurgalar var bu bilmadı. Xuddi shunday, qazo namozi, bu Allohning buyurgan namozi. Nafil namoz, bu yaxshi. Uyqusa yaxshi, uyqusa foydasi bor, lekin uyqumasa ham insonga minus tushmaydi. O'shaning uchun eng avvalambor qazo namozlarini o'qish afzal. Rahmat. Xuddi shunaqa, ya'ni shayximizning bitta tavsiyalari bor o'sha. Xuddi hozir Munisa opa aytganlaridek, banda o'sha namozdan hisob-kitob qilinmasdan turib, boshqa amallarini, ya'ni ihson qiladimi, u boshqa savob ishlar qiladimi, nafl ibodatlar qiladimi, farz namozlaridan hisob-kitobidan o'tmasdan turib, ularga qaralmaydi deyiladi-da. Shayximizda, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi zo'r tavsiyalari bor. Senda agar qazo namoz bo'lsa, har namozinga qo'shib o'shani avval qazo qilgan namozingga o'qib qo'y deydi. Ya'ni siz ertalab turib bomdodni o'qidingiz, avval bomdodni qazo qilgansiz, lekin qaysi kunligini aniqligini bilmaysiz. Turasiz, eng oxirgi qazo qilgan qazo namozlarimdan bo'lgan bomdod namozining qazosini 2 rakat farzni ado etmoqqa niyat qildim deb o'qib ketaverasiz. Bomdodda bomdodni qazosini, peshinda peshinda qazosini, asrda bitta asrda qazosini. Shomga kelganda shomga bitta qazo qo'shib o'qiysiz, xuftonga kelganda bitta qazo qo'shib o'qiysiz. Bu ham yengillik bo'ladi. Sizga bir kunda hammasini qazosini o'qi deyilmaydi. Mana shunaqa qilib o'zingizga yengillik qo'yib olib, shunaqa tavsiya qilingan, shunaqa qilib o'qib tugatib olsangiz bo'ladi. Aslida bu din og'irlik dini emas, yengillik dini. Sekin-sekinlik bilan agar toqatingiz yetmasa, o'zingizni qiynamasdan İki kunda o'sha bir kunlik qazo namozingizni o'qisangiz ham bo'ladi. Ya'ni xuddi meni hisobga aytganlar deydi, nafldan ham ko'ra oldinroq shu farzni qilgan o'sha qilmaganlaringizni qoldirganlaringizni bajarib qo'yganingiz yaxshi deb o'ylayman. Xo'p, yana biror kimda savolmi yoki qanaqangidir nima bormi? Ramazon haqida qo'shimchalaringiz bormi? Birodarlaringiz. Ramazon oyida o'sha ro'zador bandani o'qiydigan rizq namozi bor ekanda. U 2 rakat bo'lib, birinchi rakatida 3 bora Kavsar va 3 bora Ixlos. Ikkinchi rakatda 3 bora Nos, o'sha Fotihadan so'ng 3 bora Nos va 3 bora Falaq suralarini o'qib Allohdan rizq so'rasa, bu amal o'sha ro'zador oy ro'za oyida ro'zador banda 3 bora yoki 7 bora o'qishi tavsiya qilingan ekan va qolgan 11 oyda uning uchun rizq eshiklari ochilishiga sababchi bo'ladigan bu namoz ekan. Keyin payg'ambarimiz kim İxlos surasini namozda va namozdan tashqarida yoki namozdan tashqarida 100 bora o'sha İxlos surasini o'qisa, Alloh u insonni jasadini do'zaxda yoqmaydi deya marhamat qilganlar. Bu namozni ham o'sha ro'za oyida, shu muborak oyida o'qish ning ajri, fazilati juda ham yuqori bo'ladi inshaalloh taala. Keyin yana payg'ambarimiz shunday marhamat qilgan ekanlar, kim ro'za oyini intizorlik bilan kutib, uni ketishidan ma'yuslangan ummatimga Alloh do'zaxni harom qilgan, do'zaxda vujudini yoqmaydi deya marhamat qilganlar. Barchamizga shu baxt nasib qilsin ilohim. Rizq namozi qaysi paytda o'qiladi? Nabi? Rizq namozi qaysi paytda o'qiladi? Kunning qaysi paytida? O'sha hozir ertalab saharlikda og'zingizni yopasiz va iftorlik vaqtigacha siz ro'zador holatda bo'lasiz. O'sha ro'zador inson o'qilishi lozim bo'lgan namoz ekan bu. Rahmat.
Assalomu alaykum va rahmatulloh. Kattaroq hurmat sizga, yaxshi bo'lyapti Marza, rahmatingiz ziyoda bo'lsin. Bir savolim bor edi, savolim umumiy. Agar ruxsat bersalaringiz. Qarang, riyo degan narsa bor, to'g'rimi? Riyo bor. Keyin summa degan narsa bor bilsangiz agar. Ya'ni shu so'rayman, ko'plarni so'rayman, men o'zim qoniqarli javob olmaymanda shunga. Agar bilsalaringiz, umumiy savolim, agar kim bilsa shuni bir javob bersa, agar summa degan narsa. Ozim eshityapti? Summani man bilmaganman. Yo, shu narsa eshitdim, lekin ko'p narsalardan, ko'plardan so'radim, lekin qoniqarli javob olmadim, nima? Riyoda kim desa ya bizga ya aytib olsa ya kimdir gapirayotgandi. Qaysar qizimiz javob berayotgandi. Riyo bu xolis Alloh uchun emas. Qaysir ma'noda o'sha Allohdan o'zgalar uchun aralashgan bu amal riyo deyiladi. Qaysir bir solih inson tushida qiyomat maydoniga kelib qolgan ekan va Alloh uni shunday hisob kitob qilgan vaqtida sen shuncha amallarni qilding, lekin odamlar bu amallarimga nima deya baho berarkin degan qalbingdagi o'sha riyo tufayli men seni do'zaxga hukm qildim. Lekin bir amaling xolis va xolis faqat men uchundi. Sen yo'lda yotgan bir toshni o'sha Allohning bandasi, qaysi bir bandasi qoqilib, depinib qolmasin, ozorlanmasin deb olganing uchun ana shu qilgan riyosi solih amaling uchun men seni jannatga kiritaman deb marhamat qilgan ekan. Demak, xayolimizda ozgina bo'lsa ham odamlar nimadir deydi degan narsa o'tib qolishi bu riyo. Endi siz ma'qul bo'ladigan javobni aytib berdim, yo'q bilmadim. Juda katta rahmat, yana bir marta qoniqarli javob oldingiz. Riyo bilan nima dedingiz? Summa, summa. Shuni men bu guruhda chat ochiq yozib qo'ying, o'sha yerga riyo nima, o'sha summa nima, bularni sizga farqi kerakda, to'g'rimi? Shunday, shunday. O'shani agar iloji bo'lsa yozib tashlab qo'ying. Summa haqida men avval eshitmagan ekanman, lekin riyo haqida eshitganman. Riyo haqida hamma yetarlicha ma'lumot bilsa kerak. Hozir ham aytdilar. Yana kimdir javob bermoqchi bo'lsa javob bersin. Summani bilganlar bo'lsa aytsin, men birinchi marta eshitdim rosti. Agar malol kelmasa o'sha narsani yozib qo'ying, sizga farqi kerak bo'lsa farqi nima deb yozing. Ustozlardan ham nima qilaman so'rab aytaman sizga, xudo xohlasa. Munisa opa, yana biror bir ma'lumot aytasizmi yoki savol javob qilamizmi? Savol javob qilaylik. Qani Munisa opaga kimda savol bor yana? Keyin Alloh subhanahu va taolo shunday marhamat qilganki, uch toifa insonni ajrini o'lchamasdan beraman. Uni ajrini yozishga farishtalar ojizlik qiladi, deb marhamat qilgan. Bulardan birinchisi ro'zador banda, o'sha Alloh uchun ro'za tutgan banda. Ikkinchi inson sabrli banda,
har qanday Allohdan kelgan musibatlarga sabr qilib tura bera olgan banda ajrni farishtalar yozishga ojiz va uchinchi toifa inson bu o'sha kimdir unga ozor bersa-yu uni haqqiga ijobiy duo qilsa o'sha qalbida bo'lsa ham unga yomonlik istamasdan uni haqqiga ijobiy duo qilgan insonni ham o'sha kechira ola bilgan insonni shu uch toifa insonni ajri behisob o'lchanmasdan beriladi. To'g'ri, Ramazon oyini o'sha ro'zasi doim tutish nasib qilmasligi mumkin, doim ro'za tutolmasligimiz mumkin, lekin sabrni va kechirish kechira bilish qobiliyati o'sha bizga yil 12 oy davomida hamroh. Va o'sha ro'zani o'sha har bir insonni qilgan amali ijobat bo'lyaptimi yo'qmi, bu biz uchun ma'lum bo'lgan narsa va uni ijobatini qanday bilsa bo'ladi degan javobga ulamolar shunday aytgan ekanki, o'sha farz namozi Alloh buyurgan astag'firulloh. O'sha Alloh buyurgan farz ro'zasini tutgandan so'ng va boshqa nafl ro'zalarga ham banda ixlosli bo'lib qolsa, o'sha dushanba, payshanba kunida yo oyini 3 kuni o'sha oyini o'rtasi 14, 15, 16 adashmasa kunlari ro'za tutishda davomli bo'lgan inson bu Ramazon oyida o'sha tutgan ro'zalari ijobat bo'lganini asorati belgisidir deya fikr bildirishgan. Nimaga qolganlar jim, hech kimda hech qanaqangi ma'lumot yo'qmi yoki savol ham yo'qmi? Agar sizda ham mana shunaqa ro'zaga, Ramazon oyiga oid ma'lumotlar bo'lsa, bemalol aytishlaringiz mumkin. Shahzod, sizda yo'qmi hech qanaqangi ma'lumotlar yoki savollar? Shahzod, eshityapsizmi o'zingizni? Hey, Dilshoda, sizchi, sizda hech qanaqangi savol yoki ma'lumotlar yo'qmi? Rahmat, juda qiziqarli ma'lumotlar bo'ldi. Men savollarimga ham javob oldim. Men ham roza haqida bundan ziyod ma'lumot bilmayman. Juda chiroyli qilib ta'riflab berdi. Unda men bitta savol aytay hammamizga. Roza sizningcha qanday, ya'ni sizning nazaringizda u qanaqa? Uni bitta rozani tasvirlab bering, o'sha Ramazon oyini, rozani bitta tasvirlaylik qani. Hammamiz navbatma birin ketin tasvirlaymiz. Munisa opa, siz boshlab bering. Ramazon, ya'ni roza, Ramazon oyi siz uchun qanday oy, o'zi qanaqa? Uni bir misol uchun sizga agar biror bir ovqatni, oshni deylik, tasvirlab ber desa, kimdir Surxondaryoni oshini chiroyli qilib tasvirlab berish mumkin, yoki kimdir Samarqandni, kimdir Buxoroni, xuddi shunaqangidek. Endi Ramazon bu ovqatga teng ham bo'lmaydi bu aslida. Misol tariqasida aytdim. Bitta Ramazonni, roza oylarini, roza oyini bitta tasvirlab bering qani, sizni tasavvuringizda u qanaqa? U payg'ambarimiz shunday nima aytganlarki, ummatim itday bo'lmasligi kerak, ya'ni qo'rqqanuvchi itoatkor bo'lmasligi kerak va o'sha mardikorday bo'lmasligi kerak, nimadir umid qilib, nimadir tama qilib ish qilish ma'nosida o'sha amal qilmasligi kerak, bajarmasligi kerak deb aytganlar. Oldinroq sizga bir nima hikoyat berdim, o'sha bir ayol Allohga shunday nido qilarganda, Allohim, agar men gunohlarimdan qo'rqqanim tufayli o'sha gunohlarimni kasofatidan, do'zaxdan qo'rqsam, demak meni do'zaxni eng tubiga solib jazolagin va qilayotgan amallarimni o'sha seni jannatingdan umidvor bo'lib, o'sha jannatingga tama qilib o'sha amal, solih amal qilayotgan bo'lsam, demak menga jannatni harom deb nido qiladi. Allohim, har bir amalimni xolis, faqat va faqat sen uchun qilish baxtini nasib et deb nima qiladi.
Mana şu bu Ramazon oyidan asosiy ko'zlagan maqsadim bu do'zaxdan omonda bo'lish uchun yoki o'sha to'g'ri Ramazon oyida juda ham ko'plab ajrlar, mukofotlar berilgan, va'dalar berilgan. Lekin 11 oy qiladigan gunohni qilishga qildik. 11 oy Alloh bizga Ar-Rohman nimasini uzmadi. Doimiy bizga rahmdil bo'ldi, bizni qo'lladi, quvvatladi. Bizga o'sha imkoniyatlarni, ixloslarni berishda davom etdi. Bir gunoh qilganimizdan keyin bizga o'sha istig'for aytish ne'matini berdi. Nimaga endi bir oy Alloh uchun, faqat va faqat Alloh uchun amal qilolmaymiz? Mana uchun shu Ramazon. Faqat Alloh uchun amal qilish. Ya maşallah. Hasan Do'stmurodov, sizningcha qanaqa? Bizde falan savol var bizde bir eğer ana bu eğer. Ya az gene kim kısaca az bir savolum var idi şuna eğer bir sem eğer kim az gene kısaca uzakta malumat bir şey mümkün indi elimiz ilk genç indi. Demek var. Yani, makruh var doğru mu? Makruh amalı ikiye bulunan diyen. Tanhiri, tanziri makruh bu yanda diyen de ana şu ikilasını çöntür bilseniz eğer şunu işittim de ki ben konu kalıcı olmayı ben de kubler dedim de mesela mescitte imamlardan toluk malumat olmadım değil mi? Eğer Kaçtı yok eğer mescitten sorardın? ha? Karakalpak'ta, Kaçtı? Karakalpak'ta. Mescid imamından sorardın, doğru mu? Ha, nasıl imamdan soralım? Kanıkarlı cevap Yok. almadıyız. Benimse bir yerde biz bunge cevap verir almayımız. Çünkü sizge bir mescid imamı cevap verir almak. Hemen gibi bir ben de o savaldı. Elimi yitken çayı. Hemen gibi bir ben de o savaldım ya hazır. Ya, şahsen ben cevap verir almayayım. Çünkü korkamayın ki Mescid imamı cevap verilmedi. Mescid imamı o yüzden özge mescidge imam bu mıydı? O kaçtıdır medreseni bitirdi. Ya şimdi Kur'an'ı cevap yad verdi. aladı. Cevap verdi. Cevap verdi yine. Altımızdan. Cevap verdi. Bunu kalı olmadı. Uzun olmadı. Bunu. Konukmadım değil mi? Kanı için ne düşündün değil mi? Uzunca hani doğru yetkiz almadın mı? Anlaydı. Öyle şimdi benimse bir yurdakilerim bu savalı izge Mescid imamı yetkiz alma geldi. Bir yurdakilerim yetkiz almaydı. Çünkü bir Mescid imamı değil ilimli insanlar yok bir yerde ve onda fikir ayta almaydı. O kanıktırmayken bizi kanıktıra almayımız benimse. Bol için ara rahmet. Kanı gene kim kanıktır etmezse Ramazan gibi. Şahsat aytasız mı Ramazon'a ait bir fikirlerinizde, o şey, özünüzde, tasavvurunuzda? Benimse bu kişi uxlab qolganlar. Hasan özünüz aytin qani Hasan Do'smurodov, o şey, Ramazon'un tasavvurunuzda bitti aytib beringchi. Ramazan Roza ayı da indi. Hani evet Ramazan Roza tutuştuydu. Roza'nı kaçan ki buzuştuydu de. Yine uzunca fikrimi etmem. Yine elimi ilk genç etmem. Kasal olup kaldı dedi. O da mesela tabu kaçıp kaldıydı. Ne dedi? Oç vardı dedi. Roza'nın oç dediydi. Onda dedi Kubilay dedi de o günahkar buladım dedi. Yaptı da günah buladım. Atayım açmadı ki o adam ki. Günah buladım dedi. Ne buladı? Kazanızı tutamızı mı yok? Kanet tutamızı yaptı da. Şimdi şu savol Hazır bu savol mu yoki sizni Ramazon oyi ro'zani tasavvuringiz shu shunaqami? O'sha yok. Savol, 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 savol. ha men tasavvuringizmi deyapman. Biz hozir hamma o'zini Yok, yok. tasavvurini aytsin. Yok, savol. Şimdi unchalik bilmasan endi bir savol berdim endi. Qandaydir gapirish qiyin bo'lyapti endi qandaydir uzoydi endi Ro'za Bu haqida. savolni biror kimdan so'radingizmi? Bu savoldimi? Yo'q. Yo'q. Savolda yaxshi bitta takrorlang. Agar oramizda javob berishiga ko'z yetadigan odamlar bo'lsa, men
siz cevap verin deb aytaman. Men bu yerdagi hozir chatdagilarni hammasini ilm darajasini bilaman deb o'ylayman. Bitta savolni takrorlab Evet. qana. Bir adam kasal adam var kasal adam tabak açıp aldı. Rozasını açtı. O adam günahkar buladı mı? Günahkar buladı ne buladı ki onun kazasını kendine tutu bir adam ya bu hakları çünkü bir sen. Yok çünkü bir yani bir de ne yok. Buna hangi strasni sahalları izlemenimce Robert Masibi'ye bağırın, Masibi İmamı'dan sorayın. Buyurda hama ilmi talip, yani talip ilimler ozu örgengen ilmini ayıtı biradı, örgetedi. Oşa örgetken ilmi de ayıtken ilmige ait bravur saval bosa cevap veriş mümkün. Yani Münisapan'ı ayıtken malumatları, etikof dedi, tasbih namazı dedi. Ben şu inge ait bravur saval iz bosa. Rahmat, onu zor düşündüm. Rahmat, önce de olsun. Rahmat. Ben şu inge ait bravur saval iz bosa verin, cevap verediler. Lekin bu naka malumat hala hiç kim aitmedi. Yani Rozan'ın buzuluşu, başa kılışı dedi. Siz düşünün ki bir yurda ilim menbeyleri yok. Hamması ilmi talipler. Yani ilim örgen edigen, ilim bosa hasta turgen, ilimge karab intil edigenler var. Yani oza etken malumatı ki mükemmel örgengen. Yani mükemmel örgengen için ki bir yurda örget yaptı. Yani tekrar kıl yaptı. Bunu tekrarlayıp yana da mükemmel kılış maksadı da bir yurda ayeti verildi. Hazır aytilganlar bo'yicha biror-bir savolingiz bo'lsa bering, lekin aytilmaganlarga aralashmang. Ya'ni bu din ishi oddiy o'yinchoq ish emas. Biz bunga gapirishga aslida haqli emasmiz. O'zimiz o'rganganimizni o'rgatyapmiz, shunchaki shu. Bo'lsin, rahmat. Endi savol deganingizga endi savol berdim-da, shunda agar shu savolni beryapsiz-da, men shu savolga to'xtab qoldim-da bugun. Unda biror-bir siz qayerda yashaysiz o'zi? Men Samarqanddan men. Men faqat Nukusda o'qiyman men. Samarqandni qayerdan? Samarqand Nurobodda men. Siz meni tanisizmi? Men tanisam uncha. Bilmadim qanday tanishim mumkin men sizni. Men litseyda 203-chi guruhda Hasan Husan tanisangiz kerak bizga Hasan Husanni. Ye. Ramzin domlani guruhdan sizdagi bolalarmi? Bu şunday, şu Hasan bulamam ben. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, Alloh yaxshi. Endi tanidim. Bunaqa savol, strashni savollaringizni masjidga borib, masjid imomidan so'raganingiz ma'qulroq, chunki hamma bu yerda siz qatori o'sha ilm o'rganadigan odamlarda. Ya, bo'ldi, bo'ldi, rahmat, rahmat. Avetsiyaga topshirmaganmidingiz? Avetsiya yiqildim, hozir boshchada o'qiyman-ku, hozir. Birinci kurs mu yoki ikki mi? Birinci yil kirdim, şimdi birinci yil kirdim. Yaxshi. Şu bir yıl şu devamlı, şu Qorako'l Buxoroda o'qib keldik şu. Qamariddin qo'shdi mi guruhga sizni? Yo, Javlon qo'shdi, Javlon qo'shdi. Zo'r, lekin xayrli qilsin, Alloh rozi bo'lsin, Alloh ziyodat qilsin, zo'r guruhni ochibsiz. Ha, meni esladingizmi o'zi? Yo, sizni eslamay bo'lamiz, Xonjon, sizni eslamay bo'lamiz. Ya, rahmat, juda oldinlari opachamiz zo'r ma'ruza qildi. Ko'p narsalar bilmasdim, bilmas edim, shu bilib oldim. Kattalarimizga opacha, inimiz ziyoda bo'lsin. Alloh saylasin. Xudo xohlasa yoki ertaga yoki payshanbaga, payshanba kuniga Qamariddin spikerlik qiladilar. Ovozli xabarlarni tashlab qo'yganman. U kishi ham Toshkentda o'rgangan bilimlarini bizga aytib beramiz degan niyatlari bor, xudo xohlasa. Agar guruhdan xabardor bo'lib tursangiz, xuddi mana shunaqa suhbat bo'ladi. Yo, men har kim guruhdan xabardor men. Ha, yaxshi. Har kim guruhdan. Zo'r, lekin u kuni oldiga boribsiz. Şey, ihsan qilib, ya rahmat. Juda qanday dedi, bir motivatsiya oladim odamga, qandaydir boshcha bo'ladi-da odam. Shu ko'rganda yuraklarim boshcha bo'lib ketdi shu videoni ko'rganda. İnşallah bu guruhdagilarni himmati bilan bo'ldi hammasi. Ular shunchaki ihson qildi, biz oborib berdik. Hozir yana ihson yig'ilyapti. Biz 100 ta oilani guruh, ya'ni 100 ta oilani maqsad qilib, 100 ta oilani niyat qilgan. Shu 100 ta oilaga yetkazamiz degan niyatimiz bor.
Hozir yana yig'ilyapti. Yangi loyihalar boshlaganmiz. Agar YouTube kanaldagini eshitgan bo'lsangiz, buni ham Xudo xohlasa hayit namozi kuni boshlab olsak yaxshi bo'lardi. Yangi loyihaga hali hech kim qiziqish bildirmadi. Menimcha eshitmadimi? Shu yoki 3 kishi eshitgan. Xudo xohlasa uni ham yo'lga qo'yib olsak, bundan ham zo'r natijalarga erishardik. İlhamcan, biraz savol var da sizge. Mayli bemalol. Bir sene gel. Karın hazır bu loyka tüge kendine ettiğiniz yani loykamız bu arada dediniz ki. Şu kanaka başladır bize gel. Çıntırsanız buraya gel. Kızıktım çünkü şimdi kaçan avaz çatı yine şu savolda bir hemen sizge de yatırdım şimdi. Nasıl bir shu loyihaga asos bag'ishlangan nimaga chatga qo'shilmagansiz shekilli. Xo'p, u yangi loyiha qanaqa? Hozir biz ehson yig'yapmiz. Ya'ni kimdir ehson qildi, misol uchun 100 ming ehson qildi. 100 ming ehson qildi, u 100 mingni qaysidir oilaga produkt yoki oilasiga kerak bo'ladigan narsalarga bo'linadi, taqsimlanib kerakli joyga yetkaziladi. U 100 ming keyin o'sha 100 ming savobni oladi. Ya'ni eng kamida 10 barobar ko'payadi, eng ko'pi bilan 700 barobar. Umid qilamizki, namoy amaliga savob amali bor deb yoziladi. Ya'ni bundan bir savob ajridan umidvormiz. Endi biz bu 100 ming ketadi, shunchaki bo'ldi, tarqab ketdi. U endi qayta yana 100 ming bersak, yana qayta 100 minglik ehson bo'ladi. Yangi loyiha shunaqaki, O'zbekistonda Amerikadan 2 milyard investitsiya kiritgan Iman Invest degan bir loyiha bor. Halol islomiy islomga asoslangan, fatvolar olingan, 100% halol bo'lgan investitsiya mobil, ya'ni onlayn platforma yaratilgan. Bu Amerikadan 2 milyard investitsiya kiritgan. Biz bilamiz, O'zbekistonning 88% musulmonlardan iborat. Qolgani 12% boshqa din vakillaridan iborat. Xuddi shunaqa halol investitsiya nimasi qilib platforma yaratilgan. Biz bilamiz, 2 milliard dollar Amerikadan investitsiya kiritish bu O'zbekistonni tadbirkori uchun juda katta yutuq deyiladi. Amerikani o'zida agar hisoblab olsak, 1 milliard dollar topish uchun 23 yili 300 necha kun ishlash kerak. Agar 2 milliard topish uchun Amerikada 46 yil ishlash kerak. O'zbekistonda 800 yil ishlash kerak, bitta inson umri yetmaydi. Bunga kamida agar 60 yildan hisoblasak, 10 ta yoki 15 ta odamni umri kerak bo'ladi. Xuddi mana shunaqa pulni ishonib o'zbekistonlik shu vatandoshimizga berilgan bunaqa nima. U kishi hozir halol islomiy bank, bank emas. Misol uchun hozir bankka borsangiz, bankda ribo bor. Ya'ni siz bankka borasiz, bankdan foizga pul qo'yasiz yoki kredit olasiz. Kredit olsangiz bu ribo bo'ladi. Siz kreditni oldingiz, uy uchun oldingiz yoki boshqa oldingiz. Siz foyda ko'rsangiz, ko'rmasangiz majbursiz u kreditni oyma-oy foizini to'lashga. Ya'ni bu banklar O'zbekistonda nechta bank bo'lsa, hammasi halol emas, hammasi harom deyiladi. Bankka pul qo'yish ham, bankdan kredit olish ham, omonatga pul qo'yish ham bu joiz hisoblanmaydi bizning dinimizda. Lekin O'zbekistonda yangi shunaqa islomiy platforma yaratildi, Iman Invest. Buni YouTube'dan ma'lumotlar chiqaradi. Men bu haqida o'tgan chatda to'liq ma'lumot berib o'tdim. O'sha Iman Investga biz sarmoya kiritmoqchimiz, ya'ni Imanga investor bo'lib kirmoqchimiz. Agar shu guruhdagilar bilan, yaqin birodarlarimiz bilan ko'plashib, o'sha Iman Investga hozir Ramazon oyi bo'lgani uchun Ramazon 2 maygacha 1 million so'm investitsiya kiritsangiz bo'ladi. Ramazon tugagandan keyin eng kamida 2.5 million so'm investitsiya qilishingiz kerak. Xuddi mana shunaqa ehson ko'rinishda pul yig'amiz, Iman Investga qo'yamiz buni keyin. Men o'zim platformadan profil ochganman, hammasini taq qilib qo'yganman. Faqat biz investitsiyani, ya'ni ehson yig'ishimiz kerak, uyga pulni qo'yishimiz kerak. Keyin u pul investitsiya tarqatiladi, ya'ni u yerda nimalar bor? Investorlar bor, keyin biznesmenlar bor. Keyin muzobara savdo deydi. Muzobara bu islomda halol hisoblanadi. Ya'ni siz telefonga kredit olasiz, uni foizini to'laysiz. Lekin Iman Investdan siz olsangiz, bu hech qanaqa harom emas. Hammasi 100% halollik bilan olasiz. Bu fatvo faoliyatidan fatvo olingan,
Dini idoralardan fatva olmayan 100% hammasi halol hisoblanadi. Xuddi shu yerga investitsiya qo'ymoqchiman. Agar xudo xohlasa yana qimmat qilsak, yana o'sha Ramazonga qolmasdan hozir bizda Iman Invest uchun 26 ming so'm pul yig'ilgan. Bu ham men uchun katta natija. Xudo xohlasa hali yana pul yig'iladi. Agar Ramazon 2 maygacha emas, Ramazon oyini o'zida 1 million pul yig'ilsa, o'sha 1 millionni imanga kiritmoqchiman, investitsiya qilib. Bu, ya'ni imanga biz 2,5 million pul qo'ysak, agar hayit namozi kuni 2 may kuni biz qo'yadigan bo'lsak, har 3 oyda bu ko'payib ketaveradi-da. Ya'ni sizni pulingiz biznesmenlarga, odamlarga tarqatiladi. Agar siz menga investorlik qilmoqchi bo'lsangiz, 1000 dollar pulingizni menga bersangiz, faqat meni bir o'zimga bergan bo'lasiz. Agar siz Iman Investga qo'ysangiz, kamida 500 ta 600 ta loyihaga u tarqatiladi. Agar siz menga bersangiz, men sizga aytmasdan harom yo'llarga sarflab olishim mumkin. Boshqa bir umuman dinga joiz bo'lmagan ishlarga sarflab olishim mumkin. Siz lekin Iman Investga qo'ysangiz, Iman Investdan kim pul olsa, ya'ni investorlardan pul olsa, Iman platforma o'rtada turib uni nazorat qiladi. U nima ish qiladi, qanaqa biznesga, halolmi, harommi 100% ko'radi. Agar harom bo'lsa, unga pul bermaydi. Yoki aldoqchi odam bo'lsa, aldab ketadigan, mashinlik odam bo'lsa, unga ham pul bermaydi. 100% ishonarli odamga pul beradi. Keyin va o'sha har 3 oylik qilib sizni investitsiyangizdan, ya'ni kiritgan pulingizdan foydangizni hisobingizga o'tkazib qo'yaveradi. Agar u foydani olib ishlatsangiz, u foydani ishlatib ketaverasiz, o'sha qo'ygan pulingiz turaveradi. Agar ishlatmasangiz, qo'ygan pulingizni ustiga qo'shilib, ya'ni murakkab foiz formulasi deydi-ku, o'shanga o'xshab yana foyda ko'payib ketaveradi. Agar Iman Investga xudo xohlasa Ramazonning oxirigacha 2,5 million pul yig'ilsa, 2,5 million pul kiritsak, bu Ramazonga kelayotgan Ramazonga, ya'ni bu Ramazon tugaydi. Albatta qachondir tugaydi. Hozir ham o'tib ketyapti. Kelasi Ramazonda, ya'ni bizni hisobimizda umid qilamanki, Iman Investdan pul ko'payib, yana Allohga bir fazli bilan 2,5 million pulimiz bir 5 million bo'lib qolsa, keyin 2,5 millionni olib bemalol yana ehson qilsak bo'ladi, muhtojlarga tarqatsak bo'ladi. Bu zanjir bo'lib ketaveradi-da, Iman Investdan u pul hech qachon olinmaydi. Sizga bir qo'ygan sarmoyamiz turadi, tarqalib ketaveradi. Ya'ni keyingi yilda yana ehson uchun pul yig'amiz, boshqa bo'lmaydi. Tayyor pul turadi, uni ol. Mana o'tgan yili Iman Investga qo'ygan investitsiyamizdan olingan foydamiz deb ehson tarqatveramiz-da yana shu maqsadda yangi loyiha deb aytdim. Agar yangi loyihani qo'llamoqchi bo'lsangiz, men lichkamga yozsangiz, men sizga yanada to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Agar tushunmagan bo'lsangiz, investitsiya kiritmoqchi bo'lsangiz, karta raqam tashlayman. Iman Invest uchun yig'iladigan karta raqam alohida, ehson uchun yig'iladigan karta raqam alohida. Zo'r, Alloh saylasin, hayliqsin zo'r. Kech bo'lib qoldi, chatni tugatamizmi yoki birovlar bormi yana o'sha Iman Invest'ni birinchi marta eshitganlar? Qani savollar kelyapti, qani savollar bir tragik bo'ldi keyincha. Bunda savollar bor, agar sizda masalan, agar men bilmagan narsani siz bilasiz, siz bilmagan narsani balki men bilarman, agar bunda savollar bo'lsa deyman agar. Menda savol yo'q, lekin kimda qanaqa savollar bor yana? O'zi hech kishi ko'z, o'zi. Savollar qolmaganimiz kerak. Buning sababi Iman loyihasi bo'yicha biror bir savolingiz yoki fikrlaringiz bormi? Buni siz avval eshitganmidingiz? Endi eshitaman birinchi marta. YouTube kanal zamonasida bo'lib turib, siz shuni eshitmadingizmi? Gruppaga ham bordimi? Yo'q, qaramayman o'zim. Guruhga ham tashlangan, YouTube kanalga ham yuklangan videolari, ya'ni xuddi mana shunaqa ovozli chat qilib yozib olinib, YouTube kanalga ham yuklangan bu yangi loyiha deb. Ya'ni guruhimizda yosh kattaroq bo'lganlar, ya'ni kimlardir ota-onasi borlarda guruhda. O'sha kishilar meni lichkamga o'tib yozdilar, bu Iman o'zi nima, qanaqa bu halol bo'lishi mumkin, sen pul qo'yib foyda olaman deyapsan-ku degan savollar bo'ldi. Men qo'limdan kelguncha ularga intervyu berishga harakat qildim. Agar pulingiz bo'lsa, Imonga kiriting dedim.
imanda rivojlanishi bu halolni ko'payishi deganida, ya'ni O'zbekistonni men soham iqtisod, ya'ni iqtisodiy jihatdan ham o'sishiga sababchi bo'ladi. Iman faqatgina O'zbekistonning ichida emas, bu butun dunyo bo'yicha. Qaysidir Qozog'istonlik ham imanga investitsiya kirita oladi, imandan narsa sotib oladi. Imanda hozir narsa sotib olish qanaqa? Faqatgina Toshkent, Samarqand, Buxoro, yana qayerda? Jizzax yoki Sirdaryo miqyosida, o'sha 4 ta viloyatda imandan narsa sotib olsa bo'ladi. Agar imanga qancha investitsiya kiritsak, qancha imandan narsa sotib olsak, yanada rivojlanib ketadi. Imandan bora-bora keyin mashina sotib olsak ham bo'ladi, ya'ni halol yo'l bilan. Hozir biz kreditga ko'plab mashina sotib olyapti, buni harom yo'l bilan, ya'ni ribo bilan sotib oladi. Agar iman bu rivojlanib ketaversa, siz mashinani ham, kerak bo'lsa uyni ham sotib olsangiz bo'ladi. Ya'ni biz aytgan hozirgi kreditga beramiz, 3 yilga 5% kredit mana sizga deydi, qimmat narx qo'yib qo'yadi. Ya'ni good zone deydimi, 9 oyga mana bo'lib to'ladiydi. Ya'ni bunaqa riboalar yo'qolib ketib, hammasi halol yo'l bilan majbur bo'ladi imonga qo'shilishga. O'zbekistondagi banklar tizimi ham islomiy tizimga o'tib oladi. Hammasi 100% halol deyilgan bu yerda. Azon TV ham buni intervyu qilgan, diniy ulamolar ham hammasi ko'rib, fatvo hay'atdan fatvo olingan. Buni, ya'ni buni o'zim qanaqa bo'lib qoldi bu loyihani topib olganim, nima bo'ldi? Hozir Ramazon oyi uchun ihson yig'yapmiz. Keyingi Ramazonda shunchaki o'tkazamizmi? Keyingi Ramazonga ham nimadir qilishimiz kerak, ihson yig'ishimiz kerak. Men o'yladimki, jamoa bilan kelishgan holatda o'sha pul yig'amiz va biror-bir biznesni yo'lga qo'yaylik, kitob oldi sotdi qilamizmi yoki nimadir qilib magazin ochib ko'ramizmi yoki birovga investitsiya kiritamizmi deb rosa qidirdim, o'yladim. O'sha iman chiqib qoldi oldimdan keyin. Keyin iman haqida ma'lumot to'pladim. O'sha 100%lik eng kerakli bo'lgan ma'lumotlarni to'plab, mana yetkazishga harakat qilyapman. Qiziqganlar bor ekan, xudoga shukr. Endi buni sizlar eshitdilaringizlar, yaqinlaringizga, o'sha guruhdagilarga yanada bilib olishlari uchun yordam berishlaringiz kerak. Hali ko'p kishi bilgani yo'q buni. Endi tushundim, mashalloh. Alloh xayrli qilsin. Chatni tugatamiz, yaxshi suhbat bo'ldi. Yoki biror ma'lumot aytasizmi? Ma'lumot? Ma'lumot xayrli kelyapti. Xo'p, unda tugatamiz. Sizga kattakon rahmat, Muniz opa, Alloh rozi bo'lsin. Ilmingiz yanada ziyoda bo'lsin. Hasan, sizga ham kattakon rahmat. Shahzod uxlab qolgan bo'lsa, sizga ham kattakon rahmat. Hammaga rahmat. Sizga ham, opachingizga ham katta rahmat, ilhomingizga ham katta rahmat. Sizdan ko'p narsa oldim. Alloh sizlarsin. Rahmat katta. Boshlaysiz, xayrli bo'lsin. Rahmat. Davat, bir narsa qilsak bo'ladimi? Mayli. O'sha ilm majlis Alloh yo'lida ilm majlis qilgandan so'ng, subhanalloh va bihamdihi subhanakallohumma va bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Payg'ambarimiz kim shu istig'forni aytsa, uni gunohlari uchun kafforat bo'ladi deb marhamat qilganlar. Keling, hozir shuni birgalikda aytamiz. Subhanalloh va bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Qaytib salomat bo'linglar. Hammalaringizga rahmat. Yetkizgan vaqtlaringizga rozi bo'lingizlar. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Keyingi chat ertaga bo'lishi mumkin yoki payshanbaga. Hammalaringizga rahmat, Alloh rozi bo'lsin.